Assalamu aleyküm. Aleyküm selam rahmetullah. Domla yapmışsınız çerçeve yapmışsınız. Rahmet, elhamdülillah. Sadık Samarkandi hakkında maruz olan eşittirardım. Hop. Kiyen silah gepleri eşittik oldum. Şükür Domla. Ama Domla gepleri Sadık Samarkandi'ydi. Elhamdülillah. Hop. Şundan keyin o'sha ko'rgan narsalarimni hammasini mudoat qildim YouTube'dan, hamma joydan yo'qotib tashladim. Endi sizlarni ko'rganimdan keyin xuddi o'sha mavzu chiqib kelaveradi-ku YouTube'da. Xo'p. Keyin Sodiq Samarqandida hamma ma'ruzasini kommentlarga kirdim. Kirsam 20 mingta, 30 mingta komment turibdi, hammasi o'zbek. Bironta yomon gapi yo'q hech kimda, hamma yaxshilayapti. Keyin kommentariyaga haligi negativ deydimi shunaqa yozdim man. Birodar, savolingizni bering, Domla ozod qilib o'tiribdi, savolni qachon berarkan? Xo'p, savolim shuki, Sodiq Samarqandini shukur Domla terroristida ko'pchilik yashnadi deyapti. Sizlarda bironta guvoh bormi shunga? Xo'p. Masala ideologik masala. Sodiq Samarqandiy to'g'risida meni hamma suhbatlarimni eshitganmisiz? Ha, hammasini eshitdim, hamma domlanikini eshitdim. Meni o'sha boshida yaxshi odam bu, ko'rishganman, nasihat qildim, nasihatimni oldi deganlarimni eshitganmisiz? Ha, o'sha Turkiyaga borganingizni ham bilaman. Ha, yaxshi gapirib kelganman shu kungacha. Bu masala ideologik masala. Bu hozir ba'zi odamlar islomiy ilmlarni go'yoki MMA'da setkani ichiga tushib urushga o'xshatadi. Go'yoki men bilan Sodiq Samarqandiyni MMA'da tushib urushib, bit turib bir-birini uxlatib qo'ysa, hamma ko'radi. Ha, bu yutdi, bu yutqizdi deganga o'xshagan. Hamma johil ham ko'zib ko'rsa bo'ldi. Ko'radi, olim ham ko'rsa bo'ldi, ko'radi. Lekin islomiy ilmlardagi ideologik mavzularda kim to'g'ri, kim noto'g'riligini ilm hal qiladi. Uni ajrata olmagan odam, uni axloqi go'zal ekan, chiroyli ekan deb hech negativ yo'q ekan, 20 mingta odam faqat yaxshi gapiryapti, terrorist deyapsizlar, qani dalil desa, u ya'ni uslub asosida berilayotgan savol bo'lmay qoladi. Masalani mohiyatiga agar haqiqiy ma'noda quloq solaman, haqiqiy ma'noda buni tushunishlikka tayyorman desangiz, men masalani mohiyatini aytib beraman sizga. Masalaning mohiyati shundan iborat. Sodiq Samarqandiy o'zi bir odamni bor, Suriyaga borib urush demasligi mumkin. Ommani ichida bu gapni demaydi. Ommani ichida bu gapni deyishligi unga minus, chunki o'tirgan joyi begona joy. Iqoma olib o'tiribdi. Milliy istixborot tashkiloti bilan shartnoma tuzib o'tiribdi. Turkiyaga kirgizmayapti odamlarni. Bularni kirgizib, darnak ochib beryapti. Bu darnakni ichida ular bilan shartnoma tuzib o'tiribdi. Va ularni vazifasi bor. Undan oldingi o'tirgan Abdulla Buxoriy o'zbek, Afg'onistondan kelib Turkiyada joy qilib, odamlarga, bolalarga o'zbek zabon, O'rta Osiyodan borgan musulmonlarga go'yoki dars beraman degan da'vo bilan suhbat o'tkazyapti, lekin suhbatni ideologik yo'naltirishi Suriyaga qarshi. Suriya Bashar Asadni gapiradi, Ramazon Butiyni gapiradi. Nima keragi bor o'zbeklarga Suriyani siyosatini? Ha? O'ylab ko'rish kerakmi? Nimaga ekan bu? Turkiya siyosatini o'rganing. Turkiyaga nimaga kerak Idlib? Nimaga askarlarini kirgizyapti? Askarlari o'lsa, ichkaridagi oddiy xalq meni bolam o'ldi deb hukumatga qarshi miting qilyapti. Buni oldini olish uchun nima qilish kerak? Norasmiy askar topish kerak. Norasmiy askarlar shular orqali ketyapti. U minglab odamlarni o'tkazganligi ro'yxatlargacha turibdi, ro'yxatlargacha. Men tanigan ba'zi odamlarni guvohlik berishigacha Sodiq Samarqandini ushlasam o'ldiraman deb yuribdi otasi. O'g'lini oilasidan chiqarib yuborgan Suriyaga, o'g'li ham o'lib ketgan, kelini ham boshqalarning qo'lida qolib ketgan. Tirik guvohlar bor.
Şunu yapıp lan gitti diyipti. O endi omnaga gapirmaydi de onu. Omnaga gapirsa darra fosh bo'ladi. Teröristik ruhatga tushadi. Bütün dünyada onu asrashadi unaqa narsa. Xos suhbatlarda, xos suhbatlarda ideologik mavzular ko'tariladi. Ideologik mavzu nima? Men misollarni keltirdim. Buni agar ozgina samimiy qalbingizdagi g'illig'ashi chiqarib tashab, sizga abror gapirmayapti. Sizga bu gapni ilmiy asosda tahlil qilishingiz uchun oyna tutyapti. Ko'ring, yuzingizga qarang. Samimiy qarang. Nima uchun bular Imom Maturidiyni adashgan deyapti? O'zidan o'zi nima keragi bor? Falastin zulmda yotibdi. Butun yer yuzida musulmonlarga zulm bo'lib turibdi. Maturidiylik haqidagi mavzuni ko'tarishdan ideologik maqsad nima? Savolga javob yo'q bularda. Men bilaman javobini nimaligini. Ular atrofidagi odamlar ham Imom Maturidiyning kitobini bir qatorini o'qiy olmaydi. Sodiq Samarqandiy nima desa, ha, shunaqa ekan deb ketaveradi. Chunki chiroyli, yumshoq, ha, birodar deb gapiradi u. Yusuf Davron arabcha o'qib turib, bu yoqda odamlarga o'zbekcha o'zi xohlagan gapni gapirsa, ha, bu kishi doktor ekanlar-da, arabchalari chiroyli buni deb ketaveradi. Bugun Yusuf Davron dahshat ma'ruza qilib qo'ydi deb bittasi. Nima dedilsa, nima degani bilmadim deydi. Farqi yo'q ularga. Nimaga shu Maturidiyni ko'taryapti? Maturidiy aqidasi bilan Buxoriy aqidasi o'rtasidagi farq nimaga kerak? Uni men bilaman nimaga kerakligini. Uni o'zlari ham bilishadi. Ideologik yo'naltirish bu. Nima uchun qiladi buni? O'zbekistonda qancha odamlar Imom Maturidiy aqidasida. Tahlilini bilmaydi, ulamolar biladi, pastdagi qavm bilmaydi. Qavmi ichidan yosh yigitlar chiqadida Maturidiy adashgan ekan deydi. Otasini oldida, akasini choyxonada, sinfdoshini oldida. Natija nima bo'ladi? Anu bechora bola buttaga hali hech narsani bilmaydigan Sodiq Samarqandiyni to'g'ri deb o'ylagan bola bu joyda g'ariblashish boshlaydi. G'arib bo'lib qoladi uni. Odamlar san vahobiy bo'lib qoldingmi deb chetga surishni boshlaydi. Keyin Sodiq Samarqandiy chiqadida g'ariblarga jannat bo'lsin deydi. Anu bora g'arib-ku, u men haqimda gapiryapti deydi. Hijrat qilinglar deydi. To'g'ri borib Sodiq Samarqandiyni Domla, agar gapirayotgan bo'lsangiz, ovozingiz kelmayapti. Uzilib qoldi. Aha. Qayerda uzilib qoldi? Jannat bo'lsin, g'ariblar. G'ariblarga jannat bo'lsin desa, ana u bola, meni gapiryapti deydi. Ixtilofga tushib bo'lgan bu joyda odamlarning ichida sig'may qolgan u. Darroq o'ziga oladida, ha, mana ekanman deydida, keyin qochish harakatini qiladi. Oilasini, yaqinini oladida, pul topib qarz-farzga olib Turkiyaga boradi. Taqqitib ularni qo'liga tushadi. Boradigan joyi yo'q, ixtilofdan chaqirib olishdi buni. Uslub bu, metodologiya bu. Bundan keyin borib turib, u o'qsa dars berishadi, o'qimasa Suriyaga, Idlibga. Mingdan oshib odamni o'tkizgan. Bu Abdullo Zuparga jo'natishadi. Abdullo Zupar to'g'ridan to'g'ri Jabhatun Nusrani da'vat qiladi. Bu sistema bu, shabaka, tor bu, tuzoq. Siz faras qiling, do'stim. U kishini og'zini ochib qo'ying. Gaplashaydi u kishi bilan. Tasavvur qiling. Yusuf Davron ommani ichiga chiqib, hammani ichida aytyapti. Dasturxonni tepasida qo'lini ko'tarib amin deyishlik bid'at deyapti. Go'yoki dalil keltiryapti. Dalillarini tahlil qilishlikka imkoniyati bor odam 2%. Qolgan hamma uni arabcha gapirganiga soqol qo'yib olganligiga, mashalloh, inshallohsiga olim deb o'ylaydi. Ha, bid'at ekan dedimi? A? O'zbekistonda 1 million yoshdan 1% bu gapga quloq solsa nima bo'ladi? 1 millionni 1% qancha bo'ladi? 10 mingmi? 10 mingta bola qo'lga dasturxonni ko'tarish bid'at ekan deydi, otasiga qarshi chiqadi, akasiga mahallada boshlanadi g'aribligi yana. Yo'q narsadan ixtilof chiqaradi. Odamlarning ichiga sig'may qoladi. Keyin u mana shu masaladan ixtilof qo'zg'adimi, u bolalarni sekin o'zini bozoriga tortadi. Mana metodologiya. Tushunmagan odam buni tuppa-tuzi gapiryapti-ku, dalili bor-ku deb turaveradi. Ha, dalili bor. Kerakmi shu? Ha? Dasuqiy aytadi, dasuqiy. Musulmonlarning ichida ixtilofga sabab bo'ladigan behuda narsalarni yoki ulamolar o'rtasidagi mavzularni tashagan odam fitnachi. U chiroyli gapirsa-ya.
O sızlab yapırsayım. Çündeyiz mi? Kanı o kişi. O için avazlarını, itirazları bu sıkıntı yapışaydık. Peki yok alıp oldu da onda. Ya bir gitmeye duruş kere gitti. Küçmen yapış yapıyoruz. Soğuduk Samarkand değil mi de osları? Hemen oturup dedi. Soğuduk Samarkand değil. Profil bir de avazı açık yerip kalıyordu da mikrofonu açık. Çünkü bir kişi vardı şekil yerliyordu. Ya ben kurdum ha. Açıyordum başkası açılıp gitti benim için. Soğuduk Samarkand değil. Bana. Hop. Yapım çündeyiz mi ya çünmediyiz mi? Çündüm çündüm Damla Rahmet. Ben öyle gelin. Şunca ilmi bağırıp küçülü adamlardan ders alıp Mısır'da bağırıp okup dinden şunca havara bu durup şuna kışlarda kılıç kısayan bularken de hayran kaldım da. Yok o sevap da böyleydi bunun. Ular uzunu kılıyetken işini eğer Müslümanlarga xiyonatligini bilib turib qilayotgan bo'lsa, uni musulmonlikdan chiqib ketadi. Biz unaqa demaymiz. Unaqa gumonga bormaymiz. Yo'q, xatarli gap bu. Ular bu qilayotgan ishini savob deb o'ylaydi. Biz deydi, mana shulardan foydalanib dinga xizmat qilyapmiz. Misrda kimda o'qigan? Tomlay yana bitta narsa, yaqinda borib bitta intervyu oldi-ku, bitta odam intervyu oldi, ismini bilmayman. Ha. Qancha taniqli odam? Karim berdi. Men. Ha. To'ra Murod. Shu odam aytayapti ki, demak, deyapti, Sodiq Samarqandni silib o'ylagan odam emas. Men mana intervyu oldim u bu deb gapiryapti. U nima deb qo'yganini o'zi biladim, birontasi aytdim yo. Yaxshilab eshitdingizmi? Siz Suriyaga odam jo'natasizmi? Degan savol bersa, Sodiq Samarqandni aytayapti ki, o'zi asli Allohning roziligini topishimiz kerak. Qayerda bo'lsa ham xizmat qilishimiz kerak. Aslida o'zi dunyo vaqtinchalik deb boshqa gapiga umuman savolga javob bermayapti. Umuman, xo'p qo'yibdi bolalar. Ben hatta şu intervjunu 5-6 madde gördüm zaman bulurdu. Hakikaten soru verirse onu da cevap vermeyordu. Bu dinden, başka narsalardan gapir yaptı. Gap topatken geçiyor. Ben neme de kendim degen kitabım var. Bunu okuş tavsiye kılamam. Şimdi Mısır'da okuyan katta alımlarda diye. Yok katta alımlarda okumayın. Ben böyle şimdi hiç bitti ilimini ahire geçe okumayın. Sadık Samarkandini yanında başka adamlar var. Kelle başka tamamdı. Sadık Samarkandi fonda duradigan adam. Arkada başka adamlar var. Fonga başka adamlar çıkarıyor. Başka adamlar çıkarıyor. Arkada başka adamlar onu yöneltiradi. Mısır'da kim? Mustafa Adavi'de okuyan. Adaşken cahı şutta bugün. Mustafa Adavi'ni Mısır'ını, azharını, ulamaları neç mertte etti? O kel bahs kılamız. Bırar mertte bahsi kemiydi. Koçadı. Telefon kılıp telefonda soru verse telefonu kop koyadı. Zahiri adam. Uzi mekanik. İlmiy asoslarga bir ijozasi yo'q odam. O'shani qo'lida o'qib, usulsizlik mazhabini qo'lga kiritib oldi. Usulsiz odamlar. U Mustafa Adaviyni Misrda olim deyishmaydi. Salafiylar o'zlariga shu ya'ni xop-xoplab rohiblari go'yoki rahbonlari sifatida ko'tarib olishadi. Yo'q, unaqa odam emas u odam. Misrdagi ulamolarni oldida u odam chang-to'zon bo'lib ketadi. Şunun için dostum, bir narsani eşitken de samimi tahlil kılıp, kabul kılıçlıkla hareket kılışımız gerek. Bunlar ideolojik, içimizdeki ideolojik adamlar. Bunlar doğrudan doğru çıkıp debat kılalmaydı. Ruhsat yok bunlar. Debat kılalmasligini, ilmi hakikatini ortaya koyalmasligini bilgeni üçün bahske çıkmaydı da, lekin kavimge aytadı ki cemaatige. Biz bahsten kora hizmetli makul kurduk deydi. Söz oyunu asan. Söz oyunu asan. İslam tarihi de adamlar, köp adamlar bahs kılmagan deydi. Bittesi. Hey, menge İslam tarihi de bahs kılmagan bir ağır tane ahli ilimi top versin ki. Bir tane top versin, tam bir ama. Abu Hanife her ay 15. 28. de Bağdat'a bir bahs kılardı. İmam Şafii umru bahs kılan ötken. Mısır'a kegende etken, Kays Maskat bittir başlangan, Maliki. Tez günde korasılar Maliki mezhabı kamiydi bitti dedi. Hakikatte etkenli kıyken. Bahs kılıp Şafii mezhabını kırdıkken Mısır'a. İmam Malik bahs da ötken. Muvattanı bahs tutuyoruz. Hem de yolda her kıl gibi köpeğe geldi. Abdülmelik İbn Marwan'a kitabı yazıp kursatken. Mene bahs. Bahs münaka buladı. Ha başka halife. İmam Ahmet bahs kılış neticesi de kamelgen, urulgen, haydelgen. Ahırık olgen. Şunun arkasında.
Bakıllarının 200 de kitap yazgan. 200 de kitap hamasi bahs. Mutazilelerge, cahmiilerge, mucassimelerge, murcialerge. Ateistlerge. Nasraniilerge, Yahudilerge. Bahs, bahs, bahs. İmam Maturidi, asarları bahs. Tavhidini alın bahs. Ta'vilatı ahlil Kur'an, ahlil sünnenin bahsi. Ahlil sünnen buna kadar başkalarge raddiye. Fikhul akbar bahs. Fikhul absat bahs. İmam Tabari'ni tafsiri bahs. Bu kavuldu, buna aytishadi, bu kavuldu, bunu aytishadi, en makulu bu. Keltiradi. Bahs qilmagan menga biror dona olimni ko'rsatinglar. Ibn Taymiyani umri bahs bilan o'tgan. Umri bahs bilan. Bir odam kelib turib, ahli sunnani menga aqidasini yozib bering deganda, peshinni o'qib bo'lib, tikka turgan joyida qog'oz qalamni olib, shunday yozib qo'liga bergan asrgacha. Aqida vositiyi. Bahs. Bular bahsdan qochishlik uchun o'zini odobli ko'rsatadi. Odob asos turadi-da, lekin botilga qarshi odob turishlik to'g'ri emas u. Ahros shayton deyiladi hadisda. Shaytonul ahros deyiladi, ya'ni soqov shayton bo'lib qoladi. Botilni ko'rganda gapirish kerak, botil bu deyish kerak. Bu noto'g'ri deyish kerak. Bu ahli bid'atni gapi deyish kerak. Islom ummatini birdamligiga putur yetkazish bu deyish kerak. Mana aytdim Sodiq Samarqandiyga, meni gaplarimda bahs qilasizlarmi? Yo'q. Bana o masalada gaplashaylikmi? Yok. Hop, nimaga bunaqa qilyapsizlar? Desam, menga aytdi ki, Sodiq Samarqandining yonida eshon bor. Said Ahmad degan. Samarqandlik eshon buvani o'g'li. Eshon deyishadi u kishini. Shu kishi aytdi. Masalan dedi, adashmasam shu. Masalan dedi, biz dedi bahslarni o'rgansak dedi. Bir masalani Shofiy mazhabida kuchliroq bo'lsa, Hanafiy mazhabida kuchsizroq bo'lsa, rojih marjuh masalasi. O'shanda Shofiy mazhabidagi kuchli gapni olsak bo'lmaydimi? Shuni kuchli deb aytsak bo'lmaydimi dedi. Deganda men aytdimki, aslida rojih marjuh masalasiga haqli ekaningizni tekshirish kerak. Rojih marjuh masalasi bundan 300 yil oldin tugagan. Ulamolar ittifoq qilgan, bu rojih, bu marjuh qila olmaydi. Yo'q unaqa odam. Mabodo shunaqa bo'lgan taqdirda ham usul bor. Nima usul desa, katta jamoat bir masalaga amal qilyapti, sizni nazdingizda o'sha masala kuchsiz, dalili kuchsiz. Siz o'sha jamoatni ichida bir masalani ko'taryapsiz, sizni daliningiz kuchli. Lekin siz bitta, ikkita, beshta odamsiz. Ana u masalaga million odam amal qilyapti. Nima bo'ladi desa, ana million odam amal qilyotgan sizni nazdingizda kuchli bo'lgan dalil aslida kuchli hisoblanadi. Nimaga? Birlik asos hisoblanadi. 5 ta odam chiqib olib turib, bu kuchli deb gapirsa, ixtilof bo'ladi. Siz gapirayotgan masala sunnat bo'lishi mumkin, muboh bo'lishi mumkin, lekin ummatni birligi vojib. Desam hammasi jim bo'ldi. Ilm o'qigan Said Ahmad. Qolganlar javob berayotgani yo'q. Bitta o'zim borib, kirib, bitta o'zim gaplashib chiqib ketdim. 4 oy indashmadi o'shandan keyin. 4 oy men aytgan gapga ular bo'ldi deydi, işte, ixtilof ko'tarishmadi. Ko'tarmaydi ixtilof. Ominni jahriy aytishligini, quvvatli ekanligini aytib, nimaga erishasizlar? Ominni aytish sunnat amal. Namozga ta'siri yo'q. Butun O'zbekiston aholisi ominni maxfiy aytadi. Ixtilof qo'zg'ashdan nima maqsadingizlar bor? Gapimni yedirdim, singdirdim, quloq solishdi hammalari. Bitta odam menga tashayotdi, o'tkazib qo'yishdi o'rniga. Hurmatimni joyiga qo'yishdi. Lekin meni hurmatim kerak emas birodarlar. Dinimizni, xalqimizni, millatimizni birdamligi kerak menga. Nimaga jon kuydiryapman? Shunga. Shu mulohazalarni esdan chiqaymi? Chiqarmang birodarim. Teng bo'lsangiz birodarim, kichkina bo'lsangiz ukamsiz. Ko'zingizni ochib, dini diyonatda masalalarda juda ham hassos bo'ling. Ahli sunnaning kemasidan tushgan odam cho'kadi. İmam Ahmad rahimahullohning gaplari. Ahli sunna bu kema bu. Nuhning kemasiga o'xshaydi. Kim bu kemaga chiqsa najot topadi. Kim tushsa cho'kadi. La ilaha illalloh deya olish katta ne'mat. Inson hayotida erishishi mumkin bo'lgan eng katta ne'mat la ilaha illallohga e'tirof qilish. Bundan kammas ahli sunna val jamoaning mazhabida turish. Bundan kammas. Chunki la ilaha illalloh deb olib quliga qilich ko'tarib Hazrat Ali'ni qatl qilgan odamlar bor islom tarixida. Ramazon butini portlatgan odamlar bor.
Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufga suiqasd qilgan odamlar bor. Yusuf Qardoviyni millatidan haydaganlar bor. La ilaha illalloh deb turib. Musulmonlarning ro'yxatini tuzib olib, O'zbekistonda ularni qatl qilgan bolalar bor. La ilaha illalloh deb olib. Bu yomon narsa birodar, bu ideologik narsa. Masalan, ko'chadagi o'g'rini, vorzakonni bir martabaga kelganda to'xtatishingiz mumkin. Islom ideologiyasidan niqob qilib foydalanayotgan odamni to'xtatib bo'lmaydi. To'xtamaydi u. Ideologiyasini to'g'rilamaganingizcha u tit-tirik qurolga aylanib qoladi. Nafrat bilan o'qlashadi, ketdi u. O'zini o'zi portlatayotgan odam nima uchun portlatyapti? Ha? Aqli xushi yo'q odam aytadi, ularga pul bergan ekan, borib portlatib yuboribdi. Pulni nima qiladi portlatayotgan odam? O'zini portlatyapti u. U Rossiyada borib odamlarni otayotgan to'rttami bola. Ideologik qurollab qo'yilgan torpedalar bular. Ideologiya yomon narsa, bu bolalar qo'lga tushib o'lib ketishini biladi, lekin borib shu ishni qilaveradi. Nimaga? Ideologiya ularni harakatlantiradi. Biz ideologiyani isloq qilmagunimizcha bundan odamlarni to'g'ri ideologiya bilan, ya'ni immunitet hosil qilmagunimizcha buni to'xtatib bo'lmaydi. Dushman ham buni yaxshi biladi. Hizbiylarni nima uchun boqada Polshada o'tkazib olib? Nima uchun? Chunki ideologiya bilan islom ummatini parchalash mumkin. Nimaga shiyalarga davlat qurib berishdi? Doim ixtilofni shulardan chiqarib turishlik uchun. Nimaga salafiylikni doim 200 yildan buni qo'llab-quvvatlashyapti? 200 yil bo'ldi birodarlar. Islom ummatini parchalash uchun, ixtilofga soptirish uchun. Islom ummati birlashsin. Hozir biz yotibmiz-da. Birlashsak, o'rnimizdan tursak, atrofimizda kim qolmaydi? Tursak bo'ldi, urush shart emas. Bizi o'rnimizdan turg'izishmayapti. Nimaga? Mana shunaqangi ixtiloflar bilan. Omini jahri aytish, Alloh qayerda, qo'lni ko'tarib duo qilish dasturxon tepasida bid'at, deb boshqa ish yo'qmi, voy do'stim. Voy birodar, voy musulmon do'stim. Musulmon musulmonning birodari, bir-biriga zulm qilmaydi, bir-biriga tabog'iz qilmaydi, bir-biridan uzoqlashmaydi, tashlaban qo'ymaydi. Nima qilyapsizlar sizlar? Bir jamoa chiqib olgan, faqat tog'ut masalasini ko'taradi, vazifalari musulmonlarni kofir deyish. Ana shu salafiylikni bir ko'chasidan chiqqan bular, salafiylikni bir arig'idan oqib kelayotgan odamlar ular. Sodiq Samarqandiy sal madaniyatliroqi. Orqa tomonda o'tirishib bizni kofir deyishayotganlarni bilamiz. Zimdan. Ichlaridan bir kishi bir xususiy darsni ichidagi suhbatni yozib tarqatib yubordi. Tarqatmagan bir qarindoshiga jo'natgan, qarindoshi bizni muxlis edi, menga tashadi. Eshitib ko'rdim, umuman aytyapti. Shofiy u, Hanafiy bu. Tashqarida Hanafiymiz deyishyapti, hammani ichida. Ichkarida yo Hanafiylar mana bu ma'noda zaif, bunda Shofiyni olaman. Mana bu ma'noda Malikiyni olaman. Men daliliga ergashaman. 5-chi mazhab. Buni hech kim qo'llab-quvvatlamagan. Buni talfiq deydi. Bu nafsiga ergashish deydi. Yo kuchli dalilga ergashyapman deydi. Xo'p, kuchliligini qayerdan beramiz biz? Nima asos bor? Siz yengilligiga ergashyapsiz. Zakotning qiymatini berishda Hanafiylarga ergashaman. Qiymatni berish osonroqda. Qon chiqsa tahorat sinmaydi. Shofiyga ergashaman. Nimaga osonroqda? Qullatayinda Malikiyga ergashaman. Ozgina suvga najos suv najos bo'lmaydi. Osonroqda bu. Siz nafsingizga ergashyapsiz. 5-chi mazhab bu. Yo deydi, biz shunaqa deyapti. Maxsus darsda beryapti buni. Buni yozib bizga jo'natib yubordi, men chiqib turib buni gapirdim. Voy. Maxsus darsingizga bu suhbatlar yarashmaydi, nima deyapsiz? Tashqarida aytayotgan gapingiz nima-yu, ichkarida odamlarni qanaqa qilib o'xlayapsiz siz? Desak, keyin ular majlis qilgan. Kim chiqarib yubordi bu suhbatni? Oxiri haliga bola e'tirof qilgan. Men degan qarindoshimga beruvdim. Shunaqa bo'ldi desa, ha, sizning maqomingiz Xotib ibn Abi Baltani maqomi degan. Hikoyasini eshitganmisiz? Xotib ibn Abi Baltani radhiyallohu anhu. Sodiq Samarqandiy? Qo'yishdan oldin. Eshitganmisiz shu Xotib ibn Abi Baltani hikoyasini? Yo'q. Payg'ambar alayhissalotu vasallam Makkani fath qilishlikka harakat boshlaganlarida bu harakat strategiyasini maxfiy tutganlar. Hech kim aytmasin, hech kim chiqarmasin deganlar. Hammada maxfiy ushlab turganlarida sahobalardan Xotib ibn Abi Balta'a radhiyallohu anhu qarindoshlariga xat yozib jo'natib yubordilar. Biz kelyapmiz katta askar bilan, ehtiyot bo'lib turinglar deb.
Bunu Cebrail aleyhisselam peygamberimizge bildiredi. Hazreti Ali bilen Zübeyir ibn-i Avvam'ni uşa hatta arkasından cönet ediler. Borup harigi hatından hatına op gelip Resulullah'a bir işedi. Peygamber aleyhisselam karasılar hatını imzası da hat. Sen yazdın mı? Ha ben yazdım ya Resulallah. Demek ki? Bu yok ki kafirlerge Müslümanların sırrını aşkar kıyken deyip gap de münafık bol dedi bu ilişken. Hazreti Umar kellesini alaya ruhsat verin deyken de yok deyip. Bu Badr'da katlaşken. Taxtash shajarada Ridvon bay'atida bay'at bergan, Badrda qatnashgan, Ridvonda bay'at bergan jahannamga tushmaydi deganlar. To'xta so'raydik. Nimaga bu ishni qilding? Men Makkada g'arib edim, qarindoshlarim qolgan, ular ham g'arib. Biz borsak, ular himoyasi qolib ketadi. Shuning uchun ehtiyot bo'l deb qarindoshlarimga yozgan edim dedi. Payg'ambar alayhisalom buni qabul qildilar. Xotibga ortiqcha gap gapirmanglar dedilar, bo'ldi. Yopdilar. Ahli Badr bu dedi. Sodiq Samarqandiy halgi bolani Xotib ibn Abi Baltaga o'xshatyapti. Va xatni jo'natib yuborgan, zapisni jo'natib yuborgan, bizni qo'limizga tushgan biz Makka mushriklarimiz ularning nazdida. Masalaning mohiyatiga yetib boryapsizmi? Bular qanaqa odamlar bular? Bularning yuzlari ko'p birodar. Abrorni hamma joyda yuzi bitta. Qanday bo'lsa shundoq. Dostga dost, düşmanga düşman. Açık pozisyası anık. Bizi pozisyamız anık. Şunun için düşmanımız var. Ha bunlar mahfi caylarda bizni müşrik diye yaptı. Mekke müşrikleri iken Uzbekistan'dakiler. İçkardaki adam yazuğu cennet varsa Hatib ibn Abi Baltaga okşarken. Demek ki bakalım şu. Mesele ideologik. İhtiyat çareyizi kurin. Kasbi izi kılın. İlimi izi okuyun. Özü izi sahayız bilen şokurların. Din meselesi de. Evet. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Beş vaxt namazınızı okuyup, Ramazan rozayınızı tutup, zakatki qadir bulsun, zakatınızı kılıp, hacge imkan bulsun, hac, karındaş uluğla bilen seyreye rahim bilen şugurlanıp, Kur'an'ı yüzü okuyup, milletinizge hizmet kılın, inşallah, yakışı barat. Salamat bulun. Damla, rahmet, sorumga cevap da oldum. Siz bilen gepleşkenden, tenderden hursam ben, şunca adamga vakti çözdükken, şunca da rahmet oldum. Salamat bulun, Allah umurunuzu uzak kısın, hak yolda, qadamlarimiz sobit qilsin. Salomat bo'ling. Allohga emanat. Xo'p. Rahmat.